Bir masjidga imom bo'lib, velosipedda ko'chalarni kesib o'tardim. Bir ko'chada bir aka aravachada nogiron, majruh bir aka o'tirardilar. Aravachani tagiga tosh yoki g'ishtni qo'yib qo'yishib, bir 3 yasharlik qizchaga aravachani dastagini ushatib qo'yishib, aravachani ushlab tur. Agar ushamasang, aravacha yurib ketsa, dadangni mashina bosib yuboradi desa, haligi qizcha qo'yib yubormasdan ushlab turardi-da. 10-15 tacha o'g'il qiz bolachalar o'yin o'ynashyapsa, qarab qarab turardi-yu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi. Har safar o'tayotib aka bilan so'rashib, bir shirinlik qizchaga berib boshini silab o'tardim. Bir kun o'tayapsam, aka vafot etibdilar-da. Vafot etibdi-yu, haligi qizchani yupatadigan odamni o'zi yo'qda, shunaqa ham yig'layapti, ichidan chiqib yig'layapti. Ko'zidan shunaqa yosh oqib yig'layapti, katta odam yig'lagandaqa yig'layapti. 3 yashar bolacha. Yaxshi amma xolalar, "Voy, dadam mehmonga ketyapti." Yig'lasang mehmondan kelmay qo'yadi. Dadam mehmonga ketyapti, tuzalgani ketyapti. Agar yig'lasang, dadang tuzalmay keladi. Yig'lama qizim. Xo'p dedi-da. Yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti. Shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham u yig'lamayapti. Nimaga? Dadam kelmay qo'yadilar. Qarang, dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar. Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdi-da, yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigan olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham yig'lamayapti-da. Namoz o'qilib, ko'chaga olib chiqib ketilsa ham, boshqalari, onasi, ayoli, opa singillari yig'lasa ham hali qizcha yig'lamayapti-da. Chunki dadam kelmay qo'ymasinlar. Bir 3-4 kundan keyin pataxalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tyapsam, hali qizcha har safar turadigan joyida turibdi-da. Xuddi birov keladigani uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdi-da. O'tayotib rahmim kelib tushib, hali bolacha qizchani boshini silab, "Ha qizim" desam, "Dadam o'lganlari yo'q a" deyapti. Qarang, dadam o'lganlari yo'q a. Nimaga bunaqa deyapsiz desam, o'rtoqlarim dadang o'ldi, san yetim bo'lding. Endi sani dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, buni gapiga e'tibor bermang. Bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib birorta odam kelib qolsa beramiz desak, yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib ketsa berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan